ovozingiz o'zingizga yoqmayaptimi yoki atrofdagilardan e'tiroz eshityapsizmi demak siz ovozingiz ustida ishlashingiz kerak buning uchun sizga quyidagi mashq tavsiya etiladi o'z ovozingizni eshitib mashq qilish uchun quloqingizning yumshoq joyini ushlaysiz va u bilan quloqlaringizni yopasiz va matn o'qiysiz yoki kitob o'qiysiz yoki gapirasiz va mana shu o'zingizga eshitilgan ovoz ishoning sizni tarbiyalaydi va bu holatga ko'niktiradi va ovoz jarangdorligi oshishi natijasida borib borib ovozingiz o'zingizga yoqa boshlaydi bir ikki atrofdan eshitilgan e'tirof esa o'zingizga bo'lgan ishonchni oshiradi va siz juda qisqa fursat ichida bu kompleksdan xalos bo'lasiz